Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sotuvimizda 9 sotixli yer maydoni. Buni ko'rib turishingiz mumkin. Ko'chagacha ham ancha yer qo'shimcha yer maydonimizda oldigacha 2 sotix захват yer maydoni bor. Ichkarini ko'rib o'tamiz. Ichkari ham keng. Общий 9 sotixdan iborat bu yerimiz, ko'rib turishingiz mumkin. Daraxtlar ekilgan. Buni xohlasangiz ikkita окоп ga ikkiga bo'lib ham, ikki tarafdan darvoza qo'yib, bemalol yashasangiz bo'ladi. Hovli qurib olsangiz bo'ladi. Buni narxini 21 ming dollar deyishyapti. Bizda obunachilar kelishtirib berishadi. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz. Yerimizga qo'shimcha tarzda arqon ham mavjud. Ikki tarafimiz Sho'rtamoqchidan kirib kelishda 3-ko'cha. Chap tarafimiz esa stadion ro'parasidan Delfin ko'chadan kirib keliladi.